Assalomu alaykum. Bugun 4-noyabr 2020-yil. Onlayn qarshi mashina bozor narxlari bilan tanishamiz. Birinchi Nexia narxlari bilan boshlaymiz. Ketdik. Sariq rangga bo'yalgan taksi litsenziyasiga ega sariq Nexia 1 sotiladi. Bu yili 99-yil ekan, 36 million so'm aytilyapti. Yangi motor qilingan, hadoylari zo'r, yangi remontdan chiqqan mashina ekan. Faqat ob haydaysiz. Xo'p, buni variantga ham gaplashib bo'lar ekan, pul zarur uchun sotilyapti. Hamma variantni gaplashib ko'rsa bo'ladi. Qarshida turibdi mashina. Telefon raqami 90li kod bilan 607 22 77. İkinci qo'l ekan egasi. Nexia 2 bor ekan, rangi oq. Bir qo'l haydalgan mashina ekan. Yili 2009-yil, 390 ming kilometr yurgan. Narxi 5500 dollar deyilyapti, yana savdolasa kelishtirib beradi. Bir qo'l mashina ekan. Toza mashinaga o'xshayapti. 80 talik metan o'rnatilgan. Kraskasi haqida ma'lumot berilmagan. Telefon raqamini qoldiraman, telefon qilib gaplashasizlar. 94li kod bilan 174 32 32. Nexia 1da zo'r variant bor ekan. Bir qo'l haydalgan mashin, yili 97-yil, 432 ming kilometr yurgan. 4000 dollar aytilyapti, yana savdolasa kelishtirib beradi. Mashin old kapot bilan orqa bagajda kraska bor ekan, asvejit qilingan. 25% kraskasi bor ekan mashinda. Udar bo'lmagan, labovoylari o'ziniki radnoy ekan. 4 ta balon yangi qo'yilgan, akkumulyator yangi qo'yilgan, 100 talik temir metani bor. Shahrisabz mashina ekan. Bemalol telefonlashib gaplashasizlar. Telefon raqami 90li kod bilan 426 82 94. Yana bitta Nexia 2 bor ekan, rangi oq, bir qo'l haydalgan. Qashqadaryoda, o'sha Koson tumanida ekan. Yili 2009-yil, 196 ming kilometr yurgan. 5000 dollar deyilyapti, savdolasi kelishtirib beradi. Xo'p, mashinada oldida ozroq kraskasi bor ekan, qolgan joyi butun. Barter ham qilish mumkin, Lacetti yoki Cobalt'ga barter ham bor. Telefon raqami 90li kod bilan 615 52 45. Nexia 1 bor ekan sotiladigan, Qarshi shahrida turibdi. Xo'p, bu mashin taksi bo'lmagan, ikkinchi qo'l ekan, lekin toza minilgan ekan. 2005-yil, 5000 dollar deyilyapti, probegi yozilmagan. Telefon qilib so'raysizlar probegni. Xo'p, mashin 4 ta balon qo'yilgan, yangi metan qo'yilgan, yangi qo'yilgan metan ham. Motor radnoy, hadoylari zo'r turibdi, motor moy yemaydi. Zo'r mashin ekan. Telefon raqami 99li kod bilan 759 3701. Bir qo'l haydalgan Nexia 2 avtomobili sotiladi, rangi oq. Yili 2014-yil, 269 ming kilometr yurgan. 60 million narx aytilyapti, savdolashchilar kelishtirib beradi. Xo'p, bu Chiroqchi tumanida turibdi mashin. Oldida kapotida ozgina kraskasi bor, qolgan joylari butun. Bir qo'l haydalgan mashin, metani bor. Yani orqa bagajlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Zo'r turibdi mashina. Xo'p.
bu hacher trambler kansaneri yok lekin gidravlikasi bor ekan. Xo'p, hadavoylari, motor hamma joyi zo'r turibdi. Mana probegini o'zlari ko'rishingiz mumkin. Telefon raqami 99lik kod bilan 776-09-92. Nexia 1 sotilar ekan, Shahrisabzdagi mashina. Yili 98-yil, 260 ming kilometr yurgan. Narxi 5500 dollar deyilyapti. Mashin bir qo'l haydalgan, toza mashina ekan. Kenwood magnetofon, Utility koronkalari bor. Yangi akkumulyator qo'yilgan, metan ham yangi qo'yilgan. Mashin rangi xamilyon. Mejigar pult qo'yilgan. Metani 80 talik ekan. Mashinda barter game gaplashsa bo'ladi. Telefon raqami 97lik kod bilan 609-18-18. Yangi rangi oq Nexia 2 sotiladi, qarshi mashinasi. Yili 2013-yil, 60 million so'm aytilyapti. Telefon raqami 90lik kod bilan 668-71-77. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib egasidan so'ra olasizlar. Qarshida Nexia 1 bor ekan sotiladigan. Yili 98-yil, 38 million deyilyapti. Probeg yozilmagan. Sonus ekan, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q. Propan gaz o'rnatilgan. Mashinga yangi akkumulyator qo'yilgan. Holati o'rtacha. Ikkinchi qo'l mashina ekan. Faqat naqdga sotiladi. Telefon raqami 91lik kod bilan 458-36-55. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2011-yil, 96 ming kilometr yurgan, 6 ming dollar deb aytilyapti. Nexia 1 sotiladi, qarshini mashinasi. 3,5 ming dollar deyilyapti shu mashina. Yili 2006-yil. Agar YouTube'ga gaplashadigan bo'lsalaring ham gaplashaverar ekan. Boshidan 1,5 ming dollar berar ekansizlar. Qolgan 3 ming dollarda o'sha vaqtini kelishtirib beradi. Opshi 4,5 ming dollarga YouTube'ga beriladi. Naqdga 3,5 ming dollar aytilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Motor yog' yemaydi. Metan gaz o'rnatilgan. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasizlar. Telefon raqami 91lik kod bilan 641-34-52. Nexia 2 bor ekan. Sariq rang, taksiga zo'r mos mashina ekan. Kitob tumanida turibdi bu mashin. Yili 2014-yil, 172 ming kilometr yurgan. Narxi 4700 dollar aytilishi, savdolashasizlar kelishtirib beradi. Mashinni haqida qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasizlar. Kraska, boshqa narsalar yozilmagan ekan. Telefon raqami 97lik kod bilan 799-02-44.